Mukammal makiyaj uchun eng muhim narsa to'g'ri кисть tanlashda. Shu sabab Six Plus professional кисть lar to'plamini tanladim. Bugun sizlarga har birini обзор qilib beraman. Six Plus bu Yaponiya sifati original кисть lar. Tuklari yumshoq, teriga zarar bermaydi. Makiyajni tekis, chiroyli va professional qiladi. Yuz uchun Face seriyasida birinchi nomerda albatta pudra uchun кисть, ikkinchisi esa тональный krem uchun, uchinchisi румяна uchun, to'rt bronzer uchun, 5 esa kontur uchun, 6 esa albatta highlighter uchundir. Ko'z uchun Eye seriyasida esa birinchi o'rinni ko'zni tepasidagi qovoqlar uchun кисть, ikkinchisi bir xil rangdagi тени uchun, uchinchi konsiler, to'rt esa qosh uchun, 5 esa aniq chiziqlar chizish uchun. Ko'rib turganingizdek, har bir кисть ning o'z vazifasi bor. Six Plus bilan makiyaj oson, chiroyli va professional. Buyurtma uchun direktdan yozishingiz mumkin. Kimga qaysi кисть yoqdi? Kommentariyada javobingizni qoldiring. Narxiga keladigan bo'lsak, Yangi yil sale ida 30% chegirma bilan mana shu narxga oldim. Xo'sh, sizningcha arzonmi yoki qimmat?